إِنَّ اللَّهَ لَا يَغْفِرُ أَنْ يُشْرَكَ بِهِ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدِ افْتَرَى إِثْمًا عَظِيمًا Allah özügə başqana şərik qılgənini asla keçirməydi. Xohlagan bəndəsinin şirkdən başqa günahını əlbəttə keçirədi. Kim Allahqa şirk keltirsə, günahının ülkənini qılgən bolədi. Allah mən etkən haram nərsələrinin, qaytarılgən günahlarının ən kəttəsi şübxəsiz Allah Taalaga şirk keltirişdir. Yəni, onun birar şərigi bar deyə işanışdır. Allah Taala insanlarını bunday agahləndirədi. Kim Allohga biror narsani sherik qilsa, Alloh unga jannatga kirishni man etadi. Uning borar joyi do'zaxdir. Zulm, zo'ravonlik qiluvchilarga biror madadkor bo'lmaydi. Moida 72-oyat. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz Muhammad alayhi salom sizlarga eng katta gunoh nimaligini aytaymi deb 3 marotaba so'radilar. Sahobalar ha ayting ey Allohning rasuli deyishdi. Shunda Rasululloh Allohga shirk keltirish dedilar. Buxoriy va Muslim rivoyati. Alloh taolo shirkdan boshqa barcha gunohlarni kechirishi mumkin, ammo shirkni mutlaqo kechirmaydi. Shuning uchun yuqoridagi oyati karima hukmiga ko'ra Alloh xohlagan bandasining shirkdan boshqa gunohini kechiradi. Alloh yaratgan bandalardan talab hojatini so'rash, qabrlarga sig'inib ulardan madad so'rash, but sanamlarga sig'inish, Allohdan boshqaga nazr qilish va qurbonliklar so'yish kabilar shirkning turlaridandir. Katta shirk mu'minni islom millatidan chiqaradi. Uni qilgan odam agar shu holatda o'lsa, abadiy do'zaxda qoladi. Imom Maturidiy bizning nazdimizda Alloh taolo mu'minlarga shirkdan boshqa gunohlarning kechirilishi mumkinligiga umid bergan. Ixtiyor Alloh azza va jallaning o'zida. Xohlasa kechiradi, xohlasa azoblaydi. Shu bois shirkdan boshqa gunohlar uchun mag'firatdan umidvor bo'lish aqlan joizdir deydi. Ulamolar agar banda chin tavba qilib gunohlardan tiyilsa, Alloh taolo uning shirkdan boshqa barcha gunohlarni kechiradi deb ijmo qilishgan. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ يُزَكُّونَ أَنفُسَهُمْ بَلِ اللَّهُ يُزَكِّي مَنْ يَشَاءُ وَلَا يُظْلَمُونَ فَتِيلًا Ey Muhammed! O'zlarini pokdomon qilib ko'rsatayotganlarni ko'rmayapsizmi? Yo'q, Alloh kimni xohlasa o'shani poklaydi. Va ularga qilchi ham zulm qilinmaydi. Kalbi aytadi, bu oyat yahudiylar haqida nozil bo'lgan. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bolalarini olib borib, "Ey Muhammad, shu bolalarimizda biror gunoh bormi?" deyishdi. U kishi, "Yo'q" dedilar. Ular, "Biz qasam ichadigan zotga qasam ichamizki, biz ham xuddi shu bolalardekmiz. Kunduzi biror gunoh qilsak, kechasi kechiriladi. Kechasi biror gunoh qilsak, kunduzi kechiriladi" deyishdi. Alloh aytgan o'zlarini pokdomon qilib ko'rsatish mana shudir. Unzur kayfa yaftaruna ala Allohi al-kadiba wa kafa bihi isman mubina. Ularning Allohga tuhmat qilishayotganini ko'ring. Shuning o'zi ularning ochiq gunohkorligiga kifoyadir. Yahudiylar shuncha rasvoliklarni qilib ham o'zlarini pokiza bir jamoa deb hisoblashadi. Hatto o'zlariga Abnaulloh va Ahbabulloh, ya'ni biz Allohning bolalarimiz va do'stlarimiz degan nisbatni ham berishadi. Bu da'volari Alloh haqida yo'q narsani yolg'onlab, unga tuhmat qilishdan boshqa narsa emas. Bu jamoaning ochiq itoatsiz va osiy ekaniga shuning o'zi kifoya. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ أُوتُوا نَصِيبًا مِنَ الْكِتَابِ يُؤْمِنُونَ بِالْجِبْتِ وَالطَّاغُوتِ وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا هَؤُلَاءِ
أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Kitobdan nasibador bo'lganlarning butga va shaytonga iymon keltirganlarini va kofirlarni bular hidoyatdagi iymon keltirganlardan ko'ra ortiqroq deyishlarini ko'rmayapsizmi? Ikrima aytadi. Yahudi Hay ibn Ahtob bilan Ka'b ibn Ashraf Makkaga kelishdi. Makkalik mushriklar ularga sizlar kitob ahlisiz, qadimdagi ilmlarni bilasiz. Muhammad bilan bizning qaysimiz to'g'ri yo'ldaligimizni aytib beringlar deyishdi. Ular sizlar nima amal qilasizlar u Muhammad nima qilyapti deyishdi. Makkaliklar biz jonliq so'yamiz, chanqaganlarga suv o'rniga sut tutamiz, qiynalganlarga yordam beramiz, qarindoshlar bilan aloqada bo'lamiz, hojilarni siylaymiz. Bizning dinimiz qadimgi ota-bobolarimizning dini, Muhammadniki esa yangi chiqqan dindir dedilar. Shunda ular siz Muhammaddan yaxshiroq va to'g'riroq yo'ldasiz deyishdi. Shunda Alloh yuqoridagi va quyidagi ikki oyatni nozil qildi. Ulaikal ladina la'anahumulloh va man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Ana shularni Alloh la'natlagan, kimni Alloh la'natlasa, unga madadkor topolmaysiz. Payg'ambar Muhammad alayhisalomga adovatlari kuchaygan yahudiylar Makkaga borib, u yerdagi mushriklar bilan ittifoq tuzishdi. Ularning rioyasini qilib, butlarni tavof qilishdi. Shaytonni mamnun etib, mushriklarning dinlari musulmonlar dinidan yaxshiroqdir deyishdi. Bu ko'rolmaslik va adovat ularning islomga hasadlari tufayli edi. Shu qabohatlari uchun Alloh taolo ularni la'natga duchor qildi. Endi ularga bu dunyoda ham oxiratda ham biror yordam, madadkor bo'lmaydi. Am lahum nasibun minal mulk fa idzan la yu'tunan nasa naqira. Yoki ularning saltanatda ulushi bormi? Shunday bo'lganda ham odamlarga qilcha narsa berishsin-chi. Alloh taolo Ibrohim alayhisalom nasliga, ya'ni Yusuf, Davud, Sulaymon alayhimussalom kabi payg'ambarlarga kitob hikmat ato etish bilan birga ularga yana bir buyuk mulk, saltanat, hukmronlik ham ato etgan edi. Ahli kitoblar ham o'zlarini ana shu saltanatda hissador deb bilishyaptimi? Bordi-yu, agar ularga ushbu saltanatdan biror ulush tekkanida ham baxilliklari, dunyoga o'chliklari tufayli odamlarga zarracha narsani bermagan bo'lishardi. أَمْ يَحْسُدُونَ النَّاسَ عَلَى مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ فَقَدْ آتَيْنَا آلَ إِبْرَاهِيمَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا عَظِيمًا. Yoki Alloh fazli bilan odamlarga bergan narsalarga hasad qilishyaptimi? Axir Ibrohim avlodiga kitob ham, hikmat ham, ulug' saltanatni ham berganmiz-ku. Alloh o'z fazlidan bir bandasiga ko'proq nasiba bergan bo'lsa, unga nisbatan boshqalarning hasad qilishi eng og'ir gunohlardandir. Hasad barcha yomonlikning boshidir. U kishilar orasiga dushmanlik urug'ini sochadi. Odamlarning yaxshi amallarini yo'q qiladi. Jamiyatda ixtilof va notinchlikni kuchaytiradi. Shuning uchun ushbu oyati karimada Alloh taolo bandalarni boshqalarga hasad qilishdan qaytarmoqda. Boshqalarning mulki, obro'si, ilmi va boshqa afzalliklariga hasad qilish undagi ana shu narsalarning yo'q bo'lishini orzu qilishdir. Bu esa o'sha musulmonning haqqiga zulm sanaladi. Hasad balosidan saqlanish uchun Alloh taolo o'ziga sig'inib, o'zidan panoh so'rashni ta'lim bergan. Hamda hasadchining hasadi yovuzligidan panoh so'rab iltijo qilurman. Falaq 5-oyat. Hadislardan birida bunday marhamat etiladi. Oldingi ummatlardan sizlarga yetib kelgan kasallik hasad va g'illug'ashlikdir. Hasad qiruvchining u sochini qirmaydi, balki kishining dinini qiradi. Muhammadning joni izmida bo'lgan zotga qasamki, to mo'min bo'lmaguningizcha jannatga kira olmaysiz. Bir-biringizga o'zaro muhabbatli bo'lmaguningizcha komil mo'min bo'la olmaysiz.
Termiziy rivoyati. Alloh taolo Ibrohim avlodlariga kitob ham, hikmat, ilm ham, ulug' saltanatlarni ham ato etib qo'ygan bo'lsa, ular yana nimaga hasad qilishadi? Ular o'zgalarga hasad qilish o'rniga Parvardigorlari bergan ne'matlariga shukr qilishsa bo'lmaydimi? فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ وَكَفَى بِجَهَنَّمَ سَعِيرًا. Shunda ba'zilari bunga iymon keltirishdi, ba'zilari yuz o'girishdi va ularga do'zax o'ti kifoyadir. O'zlariga kitob berilganlarning ba'zilari iymonga kelib, abadiy saodatga musharraf bo'lishgan esa-da ularning ko'pchiligi Allohning vahiylaridan yuz o'girishdi, ularni inkor qilishdi. Allohning payg'ambarlarini yolg'onchiga chiqarib xorlashdi. Bunday kimsalarga oxiratda hech qanday nasiba yo'qdir. Ularning erishadigani faqatgina do'zax o'ti va abadiy azob qiynoqlardir. إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا سَوْفَ نُصْلِيهِمْ نَارًا كُلَّمَا نَضِجَتْ جُلُودُهُمْ بَدَّلْنَاهُمْ جُلُودًا غَيْرَهَا لِيَذُوقُوا الْعَذَابَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَزِيزًا حَكِيمًا. Oyatlarimizga kufr keltirganlarni albatta do'zaxda kuydiramiz. Terilari kuyib bitgach, azobni kuchaytirish uchun terilarini yangilaymiz. Alloh albatta qudratli va hakimdir. Qur'oni Karim nozil bo'lganidan 15 asr o'tib, ushbu oyati karimaning boshqa oyatlar kabi aqllarni lol qoldirishi, insonlarni hayratga solishi ma'lum bo'ldi. Zamonaviy tibbiyot mutaxassislari inson terisining usti kuyganidan so'ng uning ichki qismi hech qanday og'riqni sezmay qolishini aniqlashdi. Buni sanchqi, ukol olayotganda ham sezish mumkin. Igna terining ust qismiga sanchilganida og'riydi, keyin ichkariga o'tishi bilan og'riq susayadi. Bu sohada jiddiy tadqiqotlar olib borgan Kanada universitetining odam anatomiyasi bo'yicha fan doktori professor Keis Mur fanda inson to'qimalariga oid kashfiyotlarga Qur'on va sunnatda bayon qilingan ishoralarning bog'liqlik darajasi nomi bilan alohida risola ham yozdi. Kuygan bitgan terining sezish qobiliyatini yo'qotishi haqidagi Qur'oniy dalillarga duch kelgan Tailanddagi Shainch Mai instituti tibbiyot kulliyotining mudiri professor Tajjatat Tajasun tibbiyot yangiliklari va Qur'on mo'jizasi xalqaro anjumanida ishtirok etayotganida Niso surasining yuqoridagi oyatini o'qib berishadi. Shunda olim o'zlari endigina kashf etgan ilmiy dalil bundan 15 asr oldin insoniyatga tushirilgan Qur'oni Karimda allaqachon bayon etib qo'yilganidan hayratga tushib musulmon bo'ldi. Demak, Alloh taolo o'z oyatlariga kufr keltirganlarni do'zaxda qattiq azobga giriftor qilish, qiynoqlarni yanada og'irlashtirish uchun har gal terisi kuyib bo'lgandan keyin do'zaxining terisini qaytadan yangilar ekan. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Iymon keltirib, yaxshi amallarni qilganlarni biz oslardan anhorlar oquvchi va abadiy qolinadigan jannatlarga kiritamiz. Unda ularga pokiza xotinlar bor va ularni qalin soyalarga kiritamiz. Insonning dunyoga kelishidan, unda umrguzaronlik qilib o'tishidan asosiy maqsad Allohga iymon keltirish, solih amallar qilish, Parvardigoriga itoat, ibodatda bo'lib, uning roziligini topish bo'lishi kerak. Agar u ana shu maqsad yo'lida sa'y harakat qilsa, shunga intilsa, oxirat dunyosida Alloh taoloning yuksak mukofotiga,
ostidan anhorlar oqib turadigan abadiy hayot kechiriladigan jannatiga sazovor bo'ladi. Bu yerda jannatiylarni pokiza va bokira xotinlar, soyalari qalin daraxtzorlar kutib turibdi. Oyati karimada qalin soyalarning zikr etilishi bejiz emas. Qur'oni Karim nozil qilingan Arabiston jazirasi asosan sahro va qumliklardan iborat. Bu yerda tikaygan bir daraxt, soya salqin joy yoki oqin suvni topish anhorning urug'i. Oqar suvlar, qalin soyalarning qadrini arablar juda yaxshi bilishadi. Shu bois oyati karima ularning zehn tasavvuriga mana shu usul bilan xitob qilmoqda. إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تُؤَدُّوا الْأَمَانَاتِ إِلَى أَهْلِهَا وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ إِنَّ اللَّهَ نِعِمَّا يَعِظُكُم بِهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ سَمِيعًا بَصِيرًا Alloh haqiqatan sizlarga omonatni egalariga yetkazishni, odamlar orasida hukm yuritishda adolat bilan qaror chiqarishni buyuradi. Alloh sizlarga qandayin go'zal nasihat qilyapti. Alloh albatta eshituvchi va ko'ruvchidir. Odamlarning bir-birlariga omonati ularning haqlariga rioya etishlaridir. Qur'oni Karim oyatlari va hadisi shariflarda omonatga xiyonat qilmaslik haqida ko'pgina ogohlantirishlar kelgan. Alloh taolo aytadi: "Agar bir-birlaringa ishonsalaring, ishonch qozongan o'zidagi omonatni topshirsin." Baqara 283-oyat. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Sizga ishonganga omonatini topshiring, sizga xiyonat qilganga xiyonat qilmang" deganlar. Ahmad Abu Dovud rivoyati. Boshqa bir hadisda esa: "Omonatdorligi yo'qning iymoni yo'q, vafosi yo'qning dini yo'q" deganlar. Ahmad rivoyati. Hadisi sharifda omonatga xiyonat qilish munofiqlikning alomatlaridan biri ekani ta'kidlangan. Munofiqlikning alomati 3tadir. Gapirsa yolg'on gapiradi, va'da bersa vafo qilmaydi, omonat qo'yilsa xiyonat etadi. Buxoriy va Muslim rivoyati. Barcha jamiyatlarda keng tarqalgan illatlardan biri omonatlarni egalariga qaytarmaslik, omonatga xiyonat qilish, odamlar o'rtasida hukm yuritganda adolat bilan ish tutmaslikdir. Oddiygina misol. Hozirgi paytda ayrim odamlar birovdan qarz oladi-yu uni qaytarishni paysalga soladi yoki umuman qaytarishdan voz kechib yuboradi. Ba'zilar esa zarurat yuzasidan emas, balki boyligini yanada ko'paytirish, dunyoning foniy matolarini to'plab, boshqalardan qolishmay yashash, serchiqim to'ylar qilish, hashamatli uylar qurish uchun qarz oladi. Mana shunday odamlarning biri ikki bo'lmaydi. Hamisha qarzga botib, tang ahvolda yuradi. Imkon bo'lishi bilan qarzini uzmay, uni to'lashni cho'zish yo qaytarishdan umuman bosh tortish oqibatida qarzdor xorzor bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom bunday deganlar: "Kim odamlardan qarz olganida uni uzish, qaytarib berish niyati bilan olsa, Alloh unga yordam beradi. Ammo kim yo'q qilish, yeb ketish niyati bilan olsa, Alloh uni, qarzdorni ham yo'q qilib yuboradi." Qarzdorlik juda og'irdir. Qarzdan bu dunyoda qutilmagan kimsa qiyomatda uni savoblari bilan to'laydi. Ulug' fazilatlar, ulkan savoblar va oliy martabalarga erishganlar ham qarzning savol-javobidan qutila olishmaydi. Omonatga xiyonatning turlari ko'p. Egasi ishlatishga ruxsat bermagan narsalarni ishlatish, masalan, kiyimini kiyish, ulovini minish kabi. Qo'yilgan omonatdan tonish, mol-mulkdagi foydani ketkazish, haq va mulklardagi xiyonat va boshqalar. Birovning hatto sirini ochish, aytmang degan gapini boshqalarga yetkazish ham bundagi xiyonatga kiradi. Yahudiylar odatlariga ko'ra boshqalarning omonatlariga xiyonat qilishar. Odamlar o'rtasida biror ishni hal qilmoqchi bo'lishsa, pora bergan tarafga moyil bo'lib, haqiqatga teskari yo'l tutishar edi. Alloh taolo Qur'oni Karim oyatlari vositasida musulmonlarni ana shu yomon illatlardan qaytaradi. Ushbu oyati karimaning tushiga sabab bo'lgan voqea bunday. Makka fath qilingan, egallangan kuni payg'ambarimiz Muhammad alayhi salom Ka'ba ichiga kirmoqchi bo'ldilar. Usmon ibn Talha kalitdor edi, lekin u kalitni bermadi.
Shunda Hazrati Ali kalitni tortib olib, eshikni ochib berdilar. Sarvar olam ichkariga kirib chiqqanlardan keyin amakilari kalitni o'zlariga topshirishni iltimos qildilar. Shu voqea ustida yuqoridagi oyati karima tushdi. Uning hukmiga ko'ra payg'ambarimiz omonatga xiyonat qilmay kalitni Usmon ibn Talhaga topshirdilar. Ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha va ati'ur rasula va ulil amri minkum. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ إِن كُنتُمْ تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا Ey iman keltirganlar! Allohga itoat qilinglar! Payg'ambarga va o'zlaringizdan bo'lgan rahbarlarga itoat qilinglar! Agar Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsanglar, biror narsada tortishib qolganingizda uni Allohga va payg'ambariga havola qilinglar. Ana shu yaxshi va oqibati xayrlidir. Avvalgi oyatda rahbar hokimlarga odamlar orasida adolat bilan hukm chiqarish buyurilgan edi. Ushbu oyatda esa odamlarga o'zlaridan saylangan va haq yo'lda bo'lgan rahbarlarga itoatda bo'lish amr qilinmoqda. Agar odamlar va rahbarlar o'rtasida kelishmovchilik chiqib qolsa, Allohning kitobiga va payg'ambar alayhi salom sunnatlariga murojaat etiladi. Agar rahbarlarning hukmlari haqiqatdan kitob va sunnatga muvofiq bo'lsa, unga bo'ysuniladi va tortishuv bas qilinadi. Aqidatut Tahoviyada bunday yozilgan: Podshohlarimiz va rahbarlarimizga qarshi garchi zulm qilsalar ham xuruj qilmaymiz. Ularni duoibat ham etmaymiz. Itoatidan bosh tortmaymiz. Ularga itoat etishni Allohga itoat etish jumlasidan, ya'ni farz deb bilamiz. Gunoh ishlarga buyursalargina itoat etmaymiz. Ularning haqqiga yaxshi duolar qilib turamiz. Aqoid matnlari Shayx Abdul Aziz Mansur tarjimasi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: Kim menga itoat qilsa, haqiqatan Allohga itoat qilibdi. Kim menga isyon qilsa, haqiqatan Allohga isyon qilibdi deganlar. Buxoriy va Muslim rivoyati. Alam tara ilallazina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghuti wa qad umiru an yakfuru bihi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Ey Muhammad, ularning sizga nozil qilingan kitobga va sizdan oldin tushirilganlarga iymon keltirganlikni da'vo qilishlarini, tog'utdan hukm so'rashni istashlarini ko'rmadingizmi? Holbuki unga ishonmaslik buyurilgan. Shayton sizlarni hamisha yo'ldan ozdirishni xohlaydi. Tog'ut so'zi tug'yondan olingan bo'lib, Alloh taolo chizib bergan chiziq chegaradan chiqish tog'ut deyiladi. Tog'utning kattasi shaytondir. Tog'ut shayton ismlaridan biri. Kengroq ma'noda shaytoniy yo'l demakdir. Tog'utdan hukm so'rash Allohning hukmiga zid, uning iznisiz bo'lgan hukmni so'rashdir. Ahli kitoblar o'zlariga tushirilgan kitoblarga va keyin nozil qilingan Qur'oni Karimga iymon keltirganlik da'vosida bo'lishsa ham, ular aslida shaytoniy yo'lni tanlashgan va tog'utdan hukm so'rashni istab turishadi. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ
رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Ularga Alloh nozil qilganiga va payg'ambarga murojaat qilinglar deyilsa, munofiqlarning sizdan darhol yuz o'girganlarini ko'rasiz. Madinada bir yahudi va munofiq o'rtasida nizo paydo bo'lganida, yahudi haq bo'lgani uchun ajrim chiqarish maqsadida Rasululloh alayhi salomning oldilariga boraylik dedi. Munofiq esa yahudilarning olimi va rahbari bo'lgan Ka'b ibn Ashraf oldiga boramiz dedi. Oxiri ikkovlari Sarvari olam sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga borishdi. Payg'ambar alayhissalom yahudiyning foydasiga hukm qildilar. Munofiq bundan rozi bo'lmay, Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning oldilariga borib shikoyat qildi. Hazrati Umar voqeani butun tafsiloti bilan tinglab, Rasululloh alayhissalomning hukmlariga rozi bo'lmagan munofiqni o'sha yerda o'ldirdilar. So'ng uning vorislari Hazrati Umardan xun da'vo qilishdi. Shu voqea ustida bir necha oyatlar nozil bo'ldi va Umar roziyallohu anhuga Faruq, haq va botilni farqlovchi, ajratuvchi unvoni berildi. Fa kayfa idza asabathum musibatum bima qaddamat aydihim thumma ja'uk ثُمَّ جَاءُوكَ يَحْلِفُونَ بِاللَّهِ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا إِحْسَانًا وَتَوْفِيقًا Qilmishlari tufayli ularga musibat yetganida huzuringizga kelgach, Alloh nomi bilan qasam ichib, biz faqat yaxshilikni va murosani xohlagan edik deyishlari qanday bo'ldi? Ya'ni ey payg'ambarim, ana shunday kimsalarning musibat yetib, ya'ni safdoshlari o'ldirilganidan keyin huzuringizga kelgach, Alloh nomi bilan qasam ichganlari, o'z qilmishlari bilan faqat yaxshilikni va murosani istaganlari haqida so'zlariga nima deysiz? Ulaika allazina ya'lamu Allohu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhhum فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَعِظْهُمْ وَقُلْ لَهُمْ فِي أَنفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا Alloh bundaylarning ko'ngillaridagini biladi. Shuning uchun ularning qilmishlaridan ko'z yuming, dillariga yetib boradigan so'zlar bilan nasihat qiling. Bu oyati karimada ham yuqoridagi voqealarning davomi bayon qilinyapti. Ya'ni munofiqning Hazrati Umar qo'llarida o'lim topishi uning isyoni va 200lamachiligi jazosi edi. Endi bu hodisa tufayli ularning ichki ahvoli ochila boshladi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib, Alloh taolo nomi bilan qasam ichgan holda biz Hazrati Umarning oldilariga Rasululloh hukmlaridan norozi bo'lib bormadik, balki u janob bizni yarashtirib qo'yadilar degan yaxshi niyatda borgandik deyishdi. Alloh taolo marhamat qilyaptiki, bu jamoaning barcha sir asrorlari menga yaxshi ma'lum. Siz ularning qilmishlari uchun ta'qibga olmang. Dillariga yetib boradigan yaxshi so'zlar bilan nasihat qilavering. Tavba eshiklari hamisha ochiq. Allohga qaytish hech qachon kechikmaydi.